Dada, krossovkam eskirib qopti. Yangi krossovka olib bering. Yangisini nima qilasan? Ana akangning eskisini key. Dada, kostyum o'zimga kichkina bo'lib qopti. Yangi kostyum olib bering. Yangi kostyumni nima qilasan? Akangning eskisini keyver. Dada, mashinam ham eskirib ketdi. Yangi mashina olib bering. Yangi mashinani nima qilasan? Hali akangning eskisi turibdi. Dada, chaqirtirdingizmi? Ha, o'g'lim, sen ham endi katta bo'lib qolding. Ayang bilan maslahatlashib, seni uylantirmoqchimiz. Uylantir? Rahmat, akam yaxshi yashayapti. Uylanmayman men. Ha ha ha.